sıradı gün. Bu alemde sevap çeksin, bu alemde hayat çeksin. Assalomu alaykum yana bir bor barcha-barchaga. Shu videoni tomosha qilib turganlarga kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'ling, bizga qo'shilinglar. Ramazon oyining yana bir ajoyib kuni barchamizga muborak bo'lsin. Ro'zadorlarga Alloh sabr bersin. Tutayotgan ro'zalarni ajrini ko'rish barchalariga nasib etsin. Kechagi berilgan futbol haqidagi jumog'imiz demeyim, qiyinroq bo'ldi shekilli. Kommentariyalar kam yozildi. To'g'ri javoblar bo'lmadi. Qisqacha eslatib o'tsam, futbol haqidagi birinchi bo'lim sudyalar referi 1878-yilda tashkil topgan. Hozirgi ko'rinishdagi sudyalar oldin qanday bo'lgan? Savol shunday edi. Bir Gaga deb yozilgan obunachimiz, ular sudyalar sudda ishlashgan, ular ne qilishgan, boshqalarga shunga o'xshagan javob bo'ldi. Yana bir Nodira Musofir o'zidagi kanali obunachimiz, ular qaro kiyimda bo'lgan, hammalar qaro kiyimda bo'lgan dedilar. Bu ham to'g'ri edi. To'g'ri javob ungacha sudyalar bo'lgan, sudyalar tomoshabinlar o'tiradigan joy tribunada turib boshqarishgan. Futbol. Futbol o'ynaydigan maydonda o'zlari ikkita komanda qolliga o'yin qoidasi buzilsa yoki birovni chalishib yiqitsa, oyog'iga bersa shunda o'zlaricha kelishib o'yinni davom ettira olishgan. Qachonki sportga borsa ikkita komanda sportlashib ketgan paytida keyin ikkita komanda kapitanlari chiqib kelib tribunaga sudyadan so'rashgan. Keyin sudya ko'rib turib haqiqatni aytgan. Shunday bo'lib boshqarilgan. Hozir ham tribunada pressa deb yozib qo'ygan joyi bo'ladi-ku, o'liklar sudyalar analiz qilib o'tiradi o'yinni. Xuddi shunga o'xshagan, aldan ham sudyalar ana shunday o'tirib, o'yinni o'zlari analiz qilib o'tirgan. Keyin qachonki chiqib kelganda ikkita sportga borib, keyin ikkita komanda kapitani chiqib keladi, keyin sudya tushuntiradi. Barchaga rahmat, kommentariya yozganlarga. Bugun ham bir endi sal yengilroq savol beramiz shekilli. Topish ancha mushkul bo'lyapti. Iskandar Zulqaynar hammamiz bilamiz, makedoniyalik shu tarixdan Iskandar Zulqaynar bir kun bir sirini bir odamga aytadi, bir sirini aytsa uni sirdan saqlashga qattiq tayinlaydi, sirni hech kimga aytmaganda bu sirni aytadi. U odam ma'lum vaqt yuradi-yu uni u sirini bir do'stiga aytadi. U do'sti u do'stiga aytadi, u do'sti ahli bo'lib sir oshkora bo'lib ketadi. Sir oshkora bo'lib ketgandan keyinsiga Iskandar Zulqaynar bu odamni toptirib kelib jazolash uchun o'sha birinchi bo'lib sirini aytgan odamni toptirib kelib jazolamoqchi bo'lib Iskandarni Arastu degan ustozi beradi. Bu ustozidan so'raydi, u shunday sir aytganini, bu sirimni oshkora qildi. Bunga qanaqa jazo beraman? Deganda qanaqa jazo bersam bo'ladi deb ustozidan so'raganda ustoz aytadiki buniga jazo berishga haqqing yo'q deydi. Savol shunday, jumboq shunday, nima uchun shunday deydi? Iskandar bu odamni jazolamaydi, u jazodan qutulib qoladi. Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat, bizni kuzatishda davom eting.